Eshitdik zo'r ekan hikoyatingni, ammo bir gapim bor, qattiqroq olma. Allohga ayt ana shikoyatingni, hadeb qismatingni o'rtaga solma. Aqlli bezamish xoliq insonni, sen deb bashariylik holidan qolma. O'zing tanlagansan bu imtihonni, hadeb uzlatingni o'rtaga solma. Shayton yurar mudom fe'lingni poylab, mayli sen qochmoqdan hech lahza tolma. Valiylar sukutin dilingga joylab, vali hislatingni o'rtaga solma. Har banda bo'ynida savob u xato, g'ariblik rutbangdan aslo uyalma. Alloh uchun qilgan bo'lsang mabodo, hadeb xizmatingni o'rtaga solma. Sen qaydan bilarding osmon chetida tun zahri sezdirmay o'chayotganin, intiq sherigini izlab tun bo'yi bir yulduz sog'inib uchayotganin? Sen qaydan bilarding gullar saroyda adirlar haqida o'ylar surganin, huv anov qorong'u ko'ringan joyda baxt meni jimgina kutib turganin? Sen qaydan bilarding yuragim kuygan, lokin maqsadiga yetayotganin, sersoqol qop-qora shlyapa kiygan odam menga sovg'a eltayotganin? Sen qaydan bilarding bir odam bo'lsang, hech yering bo'lmasa bizlardan oshiq, hovlimda sayragan momiqqina qush menga tole haqida aytgan qo'shiq? Senga atalgani senga yetgusi. Dunyoda eng nochor, zaif bo'lsang ham, vali yetib kelmas atalmagani, eng kuchli pahlavon sharif bo'lsang ham, shu bois ko'ngilni keng qil va yo'yma bu holni omadning kulmaganiga, yetib kelganiga shukr ayla va qayg'urmagin yetib kelmaganiga. Sehrli she'riyat o'rgatdi menga kulib yig'lashni-yu yig'lab kulishni, dard bilan ilhomni yoppa berarkan Xudo xohlasa gar shoir qilishni. Hamma saboqlarim beg'araz tekin, oldinga qo'yaman faqat shu shartni: istagan narsangni so'ragin, lekin baribir berolmam, so'rama dardni. Baxtlarga ko'milib yashardi jo'shqin shoirga tolelar kulib boqqanda, dueldan cho'chisa bo'lmasdi Pushkin, Mashrab bo'lmas edi dordan qo'rqqanda. She'rimni tugatay, cho'zildi biroz. Dard ajib ne'matdir, men senga aytsam. Nima deysan endi, uyat bo'lar a, shuncha gapdan keyin yo'limdan qaytsam. Otam yoshi o'tdi 50dan, onam yuziga tushdi qator ajinlar. Ammo xolam menga izlar xotinlar, hech parvoyimga kelmabdi ular. Parvo qilmabman oqar daryoga, ko'p suvlar oqib o'tibdi. Vaqt domiga tortgandek go'yo, otam ekkan tollar qurib bitibdi. Vaqt shafqat qilmabdi hatto onamga, ko'zlari nurini olib ketibdi. Qadoq qo'llaridan sezib qoldim men, otam ham, onam ham birdek qaribdi. G'am bizni sinadi bittama bitta, sodda fuqaroyu dahosi bilan. Qiyomatda hali uyg'onmasaydik shu mushkul sinovning bahosi bilan, ko'ksimizni nechun tutmadik yo'lga, o'ng qolib burildik iblisiy so'lga, yomg'irdan qochgandik tutildik do'lga, qoldik o'tkinchi nafs safosi bilan. Unutganmiz maqsadlarni ham, osmon nima, yer nima tengdir, yuraklarga begonadir g'am, beg'amlikning dunyosi kengdir. Bormaymiz on sana farqiga, uzilganmiz oyu yillardan, qaramaymiz sira orqaga, ketmoqdamiz izsiz yo'llardan. Osmonlarga uzatdik qo'lni, yuraklarga qo'ndi bir surur, tanlagandik eng mushkul yo'lni, oxiri bizni o'ldirdi g'urur. Bizga qarshi jang qildi samo, boshimizdan yog'ildi qorlar, qishdan omon chiqqandik, ammo bizni qatl etdi bahorlar. Holimni ko'rganlar ba'zida kuldi, ba'zida yig'ladi hayron bo'lg'uli. Arzimas hayotda yashab qo'ydimmi shuncha achinarli, shuncha kulgili. Ko'ksimda jahd urar hayotning xuni, sariq chaq uzilmadi bor bo'lsa tomirim. Nahot yurak bo'lsa chap tomonimda, urdi uraverdi nahot shunda ham. Shunchalik qo'rqoqlik bormi qonimda, munojot qilishda qo'rqdim tunda ham. Nedir halovatni yo'qotdim tubdan, umr borasida qochdi uquvim. Jasadim haqida o'ylasam obdon, sochim tolasidan ko'proq qo'rquvim. Tun edi, tun edi, chiroyli sukunat edi, osmon moviy edi, yulduzlar to'la. Ichimda bir ovoz nimadir dedi, yurakka solindi tanish g'ulg'ula. Yaqin kelaverdi ketsamda yiroq. Negadir meni do'st bilaverdilar. Qochishga rosa ham urindim, biroq dardlar yopirilib kelaverdilar.